Домой поехали. Ура! Маршрут построен. Поехали. Rossiyada berilmagan milliy va xalqaro haydovchilik guvohnomalari bilan transport sohasida mehnat faoliyati bilan shug'ullanish taqiqlanganiga qariyb 1 oy bo'ldi. Moskvada taksi haydovchisi bo'lib ishlayotgan Xursandbek Saidakbarov bilan shu xususda suhbatlashdik. Meni mashinam oq emas, sariq emas, hali ha deb dan xodimlar to'xtata olmaydi. Mana oldin mashina esimda yo'q, qachon oxirgi marta to'sgani. Endi to'sib qolsa ham taksiman demaysiz-da. Chatsiz. O'zingiz ishingiz bilan yursangiz bo'laveradi, chunki mashinaning rangi qora, endi qora mashina yursangiz bo'laveradi. Ha, qonunda ham aytilgan shu o'zini ishi bilan, tak prosta yursa, faqat taksida pasajir perevozkada ishlash mumkin emas. Endi ishlatasizmi o'zingiz mashina arenda? Arenda to'lash. Endi arenda kuniga to'lash kerak, endi har kuni emas, shu kunlik to'lov 1,5 ming. Shu 2-3 kunda bir to'lab turamiz. Endi Yandex taksini, qolgan taksilarda o'zini protsent komissiyasi bor. Andijonlik Xursandbek haydovchilik bilan birga uy ta'miri ishlarida Moskvada ishlayotgan otasiga ko'maklashyapti. Ayni paytda 24 yoshli bu yigit oilasining moddiy ta'minotiga salmoqli hissa qo'shyapti. Moskvaga shu yoshlikda beboshlik bilan kelib qoldi. Qanaqa beboshlik? Shu o'qishni tashlab qiziqib kelardim-da, endi hammaga qiziqib, mana bir boraychi dedim, keyin hamma ketyapti. Ha, bir nima bor shekilli, bekarga ketishmayapti desam, bu kelgan odam qaytib ketsa, yana kelgisi kelib qolar ekan. Nimaga? Bilmadim, nimadir tortadi shekilli-da. Menimcha ko'proq pul tortsa kerak-da, boshqa nima tortadi bizni? Xursandbek ishi davomida shaxsiy video blog yuritib boradi. U o'z vloglarida tarmoqli taksilarda ishlash tartibi va undan daromad olishni yurtdoshlariga o'rgatadi. Fiyoletovi rangda turganlar shu yerda zakazga bo'lgan talab ko'p, ya'ni vodiytillar yetmayapti, zakaz ko'p degani. O'shidan yaxshi zakaz bo'ladi degan. Xursandbek o'z vatanidagi jarayonlarni qiziqish bilan kuzatib borayotganini aytadi. Masalan, o'zimizda, yurtimizda o'zgarishlar bo'lib, ham o'zgartiramiz, rivojlanamiz deganda, hammamiz ketamiz, hissa qo'shmayotganimiz alam qiladi albatta. Mana bir imkon bo'lsa, shu borib hissa qo'shsak judayam bir oliy ish bo'lardi. Xursandbek Saidakbarov vatanga qaytgach tadbirkorlik qilish bilan birga ijtimoiy loyihalarni amalga oshirmoqchi. Meni O'zbekistonda xayriya aksiyasi o'tkazishni boshlagandim 2016-yil. Shu bir marta o'tkazdim, keyin endi bu yoqqa kelishim kerak bo'lib qoldi, keldim. Shu endi asosiy maqsad blogerlikdan, endi agar mabodo doimiy bo'lib tursa, o'sha xayriya aksiyami faqat nafaqat aksiya, fond qilmoqchi edim. Shu endi o'sha yoqqa ketadigan endi haligi aytgandek ro'zg'or tashvishi, tirikchilik, u hali o'zim ham yashashim kerak. O'zim ham yashashim kerak, o'shaning uchun ayni damda u to'xtab turibdi desangiz, to'xtab turmayapti, aniqroq. Videoga qayga borsam, o'zimiz mana kvartira remont qilamiz, dacha qurdik yaqinda. Uni taksini videosini olib turibman-ku, endi uni bir o'tirib, saralab, montaj qilib chiqarish kerak. Unga to'g'risi vaqtdan ham toqat bo'lmayapti. Hali ishdan keyin charchab qolyapmanmi? 5 minut vaqtdan ham taksida shunaqa ekanda 5 daqiqa ham uzoqqa tushib ketadi.